Nogironlik pensiyasini proaktiv shaklda tayinlash tartibi belgilandi. Assalomu alaykum. Omonmisiz qadrdon muxlis? Kuntochko'z xabar berishicha, nogironlik pensiyasi va kompensatsiyalarni proaktiv shaklda tayinlash tartibini belgilash to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Qaror bilan nogironlik pensiyasini proaktiv shaklda tayinlash bo'yicha davlat xizmatini ko'rsatish sxemasi tasdiqlandi. Qarorga ko'ra, proaktiv shaklda pensiya tayinlangan yoki tayinlash rad etilgan to'g'risidagi ma'lumotlar fuqarolarga SMS xabar ko'rinishida yuboriladi. Bunda SMS xabarni yetkazish imkoni bo'lmaganda xabarlar respublika byudjeti mablag'lari hisobidan fuqaroning yashash manziliga yetkazib beriladi. 2025-yil 1-oktyabrgacha pensiya axborot tizimida fuqarolarning JSHSR ma'lumotlari asosida ularning nomiga rasmiylashtirilgan mobil aloqa abonent raqamlariga qo'ng'iroq qilish imkoniyati yaratiladi.